Gentra avtomat korobka, soft 93 o'n. Mashinada minus 40 programma turibdi, lekin mashinaning yurish egasini qoniqtirmadi. Demak, mashinamiz Gentra Jizzax avtodiagnostika keldi programmirovkaga. Mashinani prichinasi shundan iboratki, skorost переключениелари juda ham kech almashadi va mashinani tortishida dinamika yo'q. O'shaning hisobiga hozir programmirovning protsedurasi, uni programmasini qilishni boshladik. 4-chi pokoleniya gaz turibdi. Polski Stack 200 Easy Go Fast. Programmirovdan keyin gaz nastroykalarini ham qilib beramiz 4-chi pokoleniyani. Va mashinani tortishi juda ham dinamichni bo'ladi. Har bitta skorost переключениелари chotka almashadigan bo'ladi. Gaz pedali chustitelnislari ham juda ham maksimalni ko'tarilgan. Pedal bosish положениесiga qarab mashinaning dinamikasi o'zgarib beradi. Programmamiz juda ham dinamichni. Shura Gentra, Nexer 3, Shura Cobalt bo'yicha va boshqa avtomobillar bo'yicha ham programmirovni qilib beramiz, chotki qilib nastroykalarini. Jizzax avtodiagnostikaga murojaat qilinglar. Servisimiz kelishtirib, chotki qilib programmasini qilib beramiz. Kanalimizni kuzatib boringlar. Ijtimoiy tarmoqlarda Facebook, Instagram, YouTube hamda Telegram kanallarimizga podpisatsiya qilinglar.